Hammaga sizlar, bugun men sizlar bilan birgalikda Sardor Craft bilan birgalikda video olamiz. Thank you. Thank you. Hangi salondasizlar? Va bonusli sunduqda narsalarni olib olish kerak. Men olmayman. Biz survival kuchayamiz. Serial emas, Sardor survival. Bilaman. Mol. Qanaqa mol? Mol nima? O'zingni aytyapsanmi? Vo steak, tushdi steak. Bunda steak bor. Ajab. Bu yoqda men kuchayib yotibman. Narsalarni olib oldim, men o'zim kuchayaman. Ajoyib bo'pti, sen hech bilan qo'shib bilmaysan. Faqat men boshqarishni bilaman o'zim. Bu kerak bo'ladi-ku. Reklama. Kuku. Ya sunduqda nimalar bor edi? Birinchi bo'lib yashagan narsa bu Yashagan narsa? Jonga tegdimi? Oh my goodness. Wow. Chiqin. Qanchani ko'rmayapman seni. Verstak yasadim. Qayerga qo'yay verstakni? Katta xolangga qo'y. Mana shunga qo'yaman. E'tibor bermaysizlar. Mayli bo'pti. Ye, yaxshi. Короче. Qayerga boramiz? Bu yoqqa oppana. Men itni o'ldirsammikan? Narigi betga o't. Qaysi bet? Katta xolangni beti. Mana shu yerdan uy quramiz. Shu yerga vestak qo'y. O, tupoy qayerdan keldi endi? Ke, tishla. Ouch, ouch. Va. Voy, shu yerda ham endi reklama bo'lmay-da. Itdan qol. O'ylayapman, undan ko'ra yordam ber. Bitta jon, yarim jon, yarim jon, yarim jon. Bugun o'lgan yaxshi. O'ldi. Bu sal qoldi narsalarni o'tib ketishga. Sardor, Sardor. O, vo. Endi reklama bo'lib qoldi, okey. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Bu yoqqa undan ko'ra survival kuchayamiz. Nima qildi? Entak. Pushqdan kir. Pushqdan kir. Bu nimaga meni PUBG chiqib ketadi? O'tirasan. Oh. Daraxtlar tushadi. Bir marta tushadi, ikkinchisi tushmaydi. Ahmoq. Endi nimaga daraxtim kerak? Sindir. O, bu 2,5 yil ketadi endi shu daraxtlar survival kuchayishga ham ancha ketadi. Okey. Qayerdan chiqib olsam bo'ladi desam, qayerdan chiqib olaman ekan. Yana qayerdan daraxt olay? Aytinglar. Tosh. Ko'ylashim kerak-ku toshni. Ko'ylashim kerak-ku, reklama qilib meni. Qo'y yog'ini chiqarib qo'y, qo'y yog'ini. Qo'y yog'i. Qo'y yog'ing chiqib ketdimi? Sen qo'ymassan. Tentak. Qo'y bo'lsang, qo'y yog'ing chiqsa. Maza qilib Yon daraja tarafim olyapman. Uff, men daraxtni tepasidan. Ko'ryapman. Obbo, muncha sen faqat problemang bor ekan, a? Voh, men ko'mirlar olamiga tushib qoldim. Sardor, ke, kovlash. Maza qilib qo'y. Boyagi verstaklarim qani endi? Chichib qo'ygan bo'lasan-da sen. Maza qilmaydi, ko'mir chopayotgan bo'lsam. Darajalarni olyapman, sen bo'lsa nima problema bilan chichib qo'ygan ko'ding bilan yuribsan. Mayli. Chichib qo'ygan ishtoning bilan yuribsan. Iltimos. Ke. Yana chopib borishim kerak a. Men senga aytmadim, ko'mirga aytdim. Endi xafa bo'l, xafa bo'l. Voy, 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 xafa bo'l. Sardor Steven. Sen o'zingga men Sardor Stevenman deysan-ku. Yoki Omonxonman deysan. Ha, tavba, tavba. O reklama bo'lmay yo'la. Hozir o'ldiraman men seni. Kimga reklama yoqadi? Hech kimga yoqmaydi. Ko'mir muncha ko'p a. Nechta ekan? 10 tadan oshdi-da. Qayerga kelib qoldim? Amin ekan. Ke. Arazlab yurmay. 18 ta ko'mir yig'ibman ekan. Ya, ikkita yetmabdi-da, 20 ta bo'lishi kerak. Sen pastni kovlab anaqa qil. Hozirmi? Turay cho'chqa. Ey, u cho'chqa bo'lmay. Men uy qurishga tayyorlanaman. Bo'lmasam, ey, ey, ey. Tentakmi? Ikkita qo'ymadim-ku, uncha baq bo'ladi. Ketdik endi narigi joyga. To'rtta blok bo'lsa bo'lardi. Ey, cho'chqalama. Kutingmi seni? Tushdi, tushdi. Namali kiray. Yaxshi o'ynasang, telefoning ham qochmaydi. To'rtta bo'ldi-yu, ha? 1 2 3 4. Ha, bo'ldi. Shunda yana mana shu o, necha minutdan vaqt ketqazi shu reklama. Mana shu yerdan boshlasam, ancha yetsa kerak, yetsa kerak, yetsa. Yetmadi. Yetmadi. O, ketishyapti. Daraxt qani endi? Daraxt ko'lib kelishing kerak. Qanaqa? A, kirganingda o'yin nimacha psixsan? Shu kishi bor o'ylab o'tiramanmi? Undan ko'ra yana pastini toshdan qilib turay. Tosh. Toshimni. Tosh yiqqanman-ku. To'g'rimi do'stlar? Kommentariya yozib qoldiringlar-da shu. Hozir ham kirgayam sinadi. O loy. Loybocha. Hech bola yetmayapti-da bu o'yinda. Ancha pastga qo'llashim kerak endi. Qo'liyman-da bu. Fakir omudingmi? Senda bo'lsa anshodan olib kel. Kerak bo'ladi. Hozir yana ustidan ketsachi menimki. Narsalar otilib ketadi. Otilmaydi, hozir mening narsalarim yo'q bu yerda. O, ровно 7 desam, bu yoqqa vaqti ham ketqazdi. Siqib olar ekan-da. Sindir, sindir, sindir. Xaker. Kech tushdi. Endi zombilar bilan urushib o'tiramiz. Boshqa ilojisi yo'q. Yo'q, men o'ynayman bu. Sen o'tib olyapti-ku bu yerdan beri Minecraft. O'ynayman. Seni qo'lingga shu telefon tushsa, har doim o'tib oladi. Boshqatdan kir, tozalab bor. Boshqatdan tursam yana. Ha, o'zingsan ekanlar. Buni senga bitta anaqa qoldirib ketdim. Ana shuni kirganingda shu bilan birgalikda kelasan. Kalla yo'qmi? Sen cho'chqa bo'lsam Erjon tegdingda. O'zingdan ayib, o'zingdan ayib. Bu yoqqa bittam qo'yib. Bu yoqqa hali yetmagan ekanman. Obo, obo. Ancha kovlash kerak-ku, do'stlar, endi. Bu yoqqa kovlash. Jonimga tegdi. Men seni o'ldirib o'ldirib. Qani daraxt? Yana kirding o'yinga. Shu bilan endi chiqmaysan. Qaytib otib yubormaydi. O'tib olsang nima o'ynayman? Nimaga ekan? Obunachilarimiz uchun o'ynaysan. Obo, uy qurilmayapti-ku. Pul yetmay qoldi deyman. Men yana tushirgan joyim ketqazish kerak yana. Ha, shunday qilish kerak. Odamcha ekan, odam siqib ekan. И bir-biri bilan urushyapti. Давай, ha. Давай. Maxluqlar, maxluqlar. Yo'q, o'rincha yaxshi. O'rincha. Ouch. Qochdik, skelet, skelet, skelet. Daraxt. Shuncha qilganimni, Skelet, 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 skelet. shuncha qilganimni ana tiqding. Shuncha qilganimni tiqding. Skelet, skelet. Jonga tegdi. Fakir bilan kelmaysan. Mana yoqda creeper portlab yotibdi. Тупой creeper. Voy, asab chiqibdi borku. Birinchi qismida qilib tashlayman desam, bu yerda qanaqa yo'l bor? Bo'ldi, uni ham qo'y, buni ham qo'y. Nari boshqa betga o'tib kuchayamiz. Bor, fakir bilan sunduq topib kelsin. O'lib o'lib. Keyin orqamdan keyin o'zing kelaverasan. Mana shu tarafda yo'l. Okey. Yo'lni qayerdan olay? Assalomu alaykum. Sizlar insonsizlar, meni o'ldirmanglar. Voy, fakir qolib ketdi-da uyimiz yonida. Shuni ham olib kela olsang, olib kel. Yo'q, muncha vaqt menga. Rostdan esimdan chiqib ketdi. Espas. O'zing boydan beri fakirni olib kelolmayapsan. Olib kelib bo'ldim. Bo'ldi. Tezroq tepaga chiqib olish kerak. Karta bo'yida meni izlab kel. Katta bo'yli izlab kelib. Birga bir chiqasan. Asabimni buzma, loy. Birga bir chiqayapsan. Короче, do'stlar, videoni shu joyda to'xtataman. Video qilmasa like va obuna bosinglar. Ikkinchi qismini chiqishda xohlasanglar ham like bosib, kommentariy yozib qoldinglar. Hammaga xayr, keyingi videoda ko'rishguncha. Xayr, men o'ldim почти.